Xotin-qizlar tadbirkorligini rivojlantirish bugungi kunda butun jahonda davom etayotgan muhim jarayonlardan biridir. Tadbirkorlik sohasida gender statistikasi mavjud emasligi sababli xotin-qizlar tadbirkorlik salohiyatiga baho berish yoki uni chet mamlakatlar bilan taqqoslash iloji yo'q. Ammo aytishimiz mumkinki, bugungi kunda mamlakatimizda o'z biznesini yo'lga qo'yib, jamiyatda o'z o'rniga ega bo'layotgan va mamlakatimizga yetarlicha hissa qo'shayotgan ayollarimiz soni tobora ortib bormoqda. Bugun so'zimizga aynan isbot tariqasida bugungi bo'layotgan ayol va biznes, biz o'sishga qodirmiz nomli biznes forumini ham olishimiz mumkin. Tadbirkorlik sohasida ayollar savodxonligini oshirish maqsadida tashkil etilgan bugungi forumda jahon tajribasi asosida PR va brendning biznesni rivojlantirishdagi ta'siri, yirik biznesda yo'l qo'yilayotgan kamchiliklar, investitsiya jalb qilishdagi asosiy ko'nikmalar, moliya sohasida ayollar egallashi mumkin bo'lgan sohalar, shuningdek turizm va qurilish sohalarida ayollarning o'rni mavzularida qator ma'ruzalar bo'lib o'tdi. Ommaviylikni xohlaydigan bo'lsam, men ushbu reklamani boshqa davlatga ham ko'rsatishim mumkin. Aytaylik, Qo'shma Shtatlar, Singapur, Xitoy, Koreya, buni ahamiyati yo'q. Ya'ni biznes yuritadigan inson bugungi kunda budjetini media reklama uchun ayashi, ya'ni to'g'ri joyga taqsimlashi uchun ushbu hozirgi davr juda ham qulay hisoblanadi. Va biznes o'sishga qodirmi slogini ostida o'tayotgan bu forumda aytishim mumkinki, juda ham muvaffaqiyatli ayollarimiz yig'ilgan. Bu galgi qahramonlarimiz o'zini katta bizneslariga ega tadbirkorlar va juda ham ko'plab ishchi o'rinlar, xalqaro tajribani to'plagan tadbirkorlarimizdir. Chunki tadbirkor ayol nafaqat o'zini, balki jamiyatni ham aytaylik, o'sha davlatimiz rahbari aytganlardek 10 ta ishchi o'rin yaratgan tadbirkor bilan men faxrlanaman deganlaridek, ana shu ishchi o'rinlarni yaratish, kim bilan kim qaysidir bir ayolga yo'l ko'rsatish, kimidir tushkun holatidan chiqarish yoki bir ko'mak berish, aslida ayollar birlashsa, woman power deydi, ko'p narsalarni amalga oshirishi mumkin. Umid qilamanki, bizning maqsadimiz, bizning missiyamiz o'zaro networkingni o'rnatish. Bugun tanishgan ayollarimiz ertaga qandaydir bir biznes loyihalarda birlashsin. Aslida inson istasa, ayollar istasa juda ham ko'p natijalarga erishishi mumkin. Ya'ni tadbirkorlikni faoliyati muhim emas. Bugungi spikerlarimizni asosiy ajratib turadigan narsa, ular asosan boshqaruvda, ya'ni ayol kishi biror bir natijaga erishish uchun boshqaruvni qay bir ma'noda olib borishi uchun biznes turini ahamiyati yo'q. Ayollar ham og'ir sanoatda ham natija ko'rsata olish mumkinligini ko'rsatish. E'tiborli jihati shundaki, forum doirasida ishtirok etgan asosiy spikerlarning har biri turli sohada: og'ir sanoat, qurilish, metallurgiya, investitsiya, moliya va turizm sohalarida faoliyat olib boruvchi ayollardan iboratdir. Bugungi forumda ko'plab turli soha vakillari spiker sifatida qatnashmoqda. Ular qatorida men ham. Mening yo'nalishim metallurgiya bo'lsa, og'ir sanoat ayol kishi uchun oddiy ofis ishidan nisbatan og'irroq. Chunki metallurgiyada ish vaqti birinchi navbatda belgilanmagan. Siz ishlab chiqarishingiz 24 soat davom etish kerak. Bu degani, sizning miyangiz ham, yuragingiz ham ish bilan 24 soat bo'lish kerak. Yana bir tarafi, metallurgiya yo'nalishida o'zingiz bilasiz, ayol kishi kam. Siz ayol kishi bo'lib shu yo'nalishni boshqaryapsizmi? Qo'l ostingizda hamkorlar, deyarli atrofingizda 90% asosan erkaklar bilan ishlaysiz va shuning uchun siz subordinatsiya saqlay bilishingiz kerak, muomala qila bilishingiz kerak. Bundan tashqari, chiroyli, yoqimli ayol ishxonada esa zabardast, qat'iyatli ayol rolida bo'lishingiz kerak. Bu qaysidir tomonlama yumor sifatida yondashilyapti bu masalaga, lekin bu juda ham muhim deb o'ylayman. Bundan tashqari, sohani chuqur o'rganish kerak, chunki siz boshqarayotganingizda metallurgiya bo'ladimi, qurilish bo'ladimi, u sohani bilmasangiz, qo'l ostingizdagilarni hech qachon boshqara olmaysiz. Ular sizni boshqara boshlaydi. Men o'zim bu forumdan eng asosiy olgan narsam bu doim intilish va qiziqish. Chunki ba'zilarda biz o'zimiz ma'lum bir darajaga yetishganimizdan keyin biroz to'xtab qolamiz, o'zimizdan qoniqib qolamizda. Mana shu pauza, stopni qilmaslik. Mana bugun forumga shuncha ayol kelganda, uyda ko'pini bola chaqasi bor, turmush o'rtog'i bor, lekin ular ishini tashab qiziqish bildirib kelyapti. Maqsad nima? Tinib olib, bitta joyda to'xtab qolmasdan izlanish. Men uchun eng asosiysi mana shu deb o'ylayman. Birinchi navbatda xolis niyat bo'lish kerak. Niyatimiz xolis bo'lsa, albatta bizga qandaydir yaxshi fikrlar
hayolimizga keladi. Bugungi biznes forum juda ham keng imkoniyatlar ochib beradi deb o'ylayman. Aynan O'zbekiston ayollariga, O'zbekistondagi tadbirkorlik bilan shug'ullanishni istagan ayollarga bu juda ham bir yaxshi tajriba bo'ladi. Bugun aynan o'zim speaker sifatida qatnashdim va chet elda, aynan Xitoy davlatida ko'rgan tajribali hamda trendga aylangan soha haqida aytib o'tdim. Bu aynan ayollarni hayotdagi mana shu tug'ruqdan keyingi ularga bo'ladigan xizmat ko'rsatish sohasi bo'yicha gapirib o'tdim. O'ylaymanki, kelajakda O'zbekistonda ham mana shunga o'xshash sohalar, ya'ni insonni hayotini yana ham yengillashtiradigan sohalar kundan-kunga rivojlanib boradi. Ayollar tadbirkorlik faoliyatini olib borishda katta mas'uliyat bilan yondashadi. Mutaxassislarning fikriga ko'ra, aynan xotin-qizlar tadbirkorligining salohiyati jahon yalpi ichki mahsulotini 2 barobarga oshirishi mumkin. Umuman forumlarni tashkil etishdan asosiy sabab o'ylaymanki, bu networking, ya'ni o'zaro tanishish, bir-biri bilan munosabat o'rnatish. Biznesda eng muhim narsalardan bittasi bu sizga foydali kontaktlar. Biz spikerlikka da'vogar emasmiz. Men ko'plab xalqaro toifadagi spikerlarni darslarida bo'lganman, ularni chet eldagi ma'ruzali treninglarni tashkilotchisi sifatida ham ishtirok etganman. Fokusni qaratganimizda biror bir ishga, trendga, treninglarga kirib kelgan edi. Shuning uchun ularni darajasiga bizga yetishimizga bor. Men faqatgina o'zimni tajribamni qisqa keyslarda yoki qanaqadir ozgina ma'lumot bilan ayollarga bergim keldi. Sababi bizda turizm hozir rivojlanyapti. Nafaqat bizda, butun dunyoda rivojlanish jadal ketyapti. Shuning uchun o'ylaymanki, turizm sohasi har bitta inson uchun qiziq va mana yutuqlarim kimgadir ozginagina motivatsiya bo'lsa, bu eng muhimi deb o'ylayman. Biznesga yo'l kirib kelar ekansiz, xatolar har doim bo'lgan. Menda ham bo'lgan, xatolarni tan olish kerak. Risk biznesda har doim bor. Sizga kimdir suyanchiq bo'lishi kerak, kimdir sizga ustoz bo'lishi kerak. Ko'plab bilim olishdan, o'zingizni ustingizda ishlashdan hech ham uyalishingiz yoki dangasalik qilishimiz kerak emas. Biror bir sohaga kirasizmi? Eng muhimi bu o'zingizga bo'lgan ishonch. Bugun men ma'ruzamda o'sha qurilish sohasidagi ayollarning o'rni, O'zbekistonimizda bugungi kunda qancha ayollar qurilish sohasida faoliyatlarni olib boryapti. Nafaqat qurilish sohasida, balki barcha tadbirkorlik sohalarida ishni to'g'ri tashkil etish, xodimlar bilan to'g'ri ishlash, o'zimni qisqa bo'lsa-da tajribamdan kelib chiqib, endi ish boshlamoqchi yoki o'sha shuni qadamida turgan ayol tadbirkorlarimizga, barcha o'zim tengdosh yosh tadbirkorlarimga aytgan bo'lardimki, maqsadni aniq qo'yib, o'sha o'rganib, izlanib, o'sha qo'ygan bir biznes g'oyalari bo'ladimi, bir qiziqishlari, o'zlarining yo'nalishlari bilan faoliyatlarini oshirish uchun harakat qilishlar kerak, qadam bosishlar kerak. Chunki bugun O'zbekistonimizda yosh tadbirkorlar, barcha tadbirkorlar uchun imtiyozlar, imkoniyatlar davri hisoblanadi. Ayol kishi uchun karyera qilish oson kechmasligi barchamizga ma'lum. Ko'pchilik ayollarning fikriga ko'ra, karyera qilish uchun ular hamkasb erkaklarga qaraganda 3 karra ko'proq ishlashiga to'g'ri keladi. Forumlarni biz ayollar uchun va nafaqat ayollar, balki tadbirkorlikda o'zini sinovdan o'tkazayotgan, qalbidagi o'sha g'oyalarini hayotga tatbiq etayotgan ayollar uchun networking, ya'ni fikr almashish, bilmaganini bilish yoki bo'lmasam bilmaganlarga bildirish. Shu tomonidan olib qaraganda, bu tabiiyki barchamizga faqat va faqat foydadan xoli emas. Bu forumda o'zim uchun olgan muhim jihatlar albatta bor. Shaxsiy brand, uni qanday rivojlantirish, public relation, ya'ni omma bilan ishlash, omma bilan ishlashda uni qaysi tomonlarga ko'proq e'tibor berish, Nafosat Tojiboyevani chiqishidagi mana shu jihatlar meni albatta o'ziga jalb eta oldi va bugun ularni ma'ruzalaridan omma bilan, jamoat bilan ishlaganda albatta tahlil qilish muhim rol o'ynashini ko'rdik. Mana shu forumda
o'zini hayoti, biznes yo'li bilan namuna bo'ladigan ayollar bilan tanishdik va ularni o'sha jamiyatdagi o'z o'rinlarini topishlaridagi xatti-harakatlari hamda ularni intilishlari bilan tanishdik va shu barobarida o'zimiz ham o'rgandik. Aynan men uchun bu forum juda ham katta nima deydi, motivatsiya bo'ldi deb aytishim mumkin va ularni o'sha nutqlaridan, ularni o'sha hayot yo'llarini ko'rganimdan o'zimga qanaqadir kuch oldim. Bugun masalan ayollar, energetikada ishlaydigan ayollar, ularni ovozi eshitilishini xohlashadi. Ularni fikrini eshitishini xohlashadi. Va mana shunga o'xshagan forumlar, summitlar shunga yordam beradi. Va men o'ylaymanki, masalan, bizni ayollarimiz, energetik ayollarimiz ham qatnashsa, o'z fikrini bildirsa, bu ham juda ajoyib bo'lardi. Lekin har bir mana bu yerda aytilgan gap, qilingan ish bu real hayotdan olingan va har bir tadbirkor ayolga yordam beradigan, ishida qo'llab-quvvatli degan so'zlar ham eshitdik. Mani nazarimda ayollar o'z yelkasiga, o'z bo'yniga yanada ko'proq vazifalar qo'yishyapti va ularni juda yuqori darajada oshirishyapti. Juda ham yoqyapti, juda ham qiziqarli ma'lumotlar berishyapti. Kelajak biznesga Instagram, hamma mediada nima qilishlarini hammasini zo'r fikrlar berishyapti, ideyalar berishyapti va juda ham qiziqarli informatsiya olamiz o'zimiz uchun yosh pokoleniya bo'lib. Bu forum nafaqat tadbirkor ayol va qizlarga o'z bizneslarida yo'l qo'yayotgan xatolari yoki kamchiliklari haqida yo'nalish beroldi. Balki muvaffaqiyatga erishish sirlari hamda biznesda o'ziga ishonch ruhini singdirish va o'z qobiliyatini kashf qilish imkonini yarata oldi deyishimiz mumkin.